Hayit ayyomi munosabati bilan sizlar uchun sifatli va qulay narxda bo'lgan mahsulotimizni olib kelib qo'ydik. Keling, birgalikda ko'rib o'tamiz. Bu to'choqlarimiz motor miya quvvatiga keladigan bo'lsak, 500 watt akkumulyatori, 60 volt, 20 amperli akkumulyatori naqd 5 ta o'rnatilgan. Bu mahsulotlarimizni tezligi, motor miya quvvati dokumentdan pastlangan. Motor miya quvvati 250 watt qilingan. Tabloda tezligi 25 qilib ishlangan. Zamonaviy dizaynga ega bo'lgan mahsulotlarimizni qulayliklari haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi qulayligi: telefon подставка tagida telefon zaryadlash uchun USB, chiroyli tablo, yonlarini himoya qiluvchi дуга lar, yumshoq amortizator va setkalar. Setkani baquvvatligini qaranglar. Yana bitta qulayligi, orqasida katta qutichasi bor. Bemalol narsalar solib yursalaring bo'laveradi. Eng muhimi, sovg'a sifatida kaska, yomg'irdan himoya qiluvchi jilet, зарядник, ключ набор qo'shib beriladi. Доставка qilish uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing.